Kuni kecha Xalqlar do'stligi san'at saroyini ta'mirlayotgan ishchilarning murojaatini o'rgangan edik. Ishchilar oylik ish haqqi masalasida muammoga uchrashganligini aytishgandi. Muammo tegishli tashkilotlar tomonidan zudlik bilan o'rganildi. Kechaning o'zida Moliya vazirligi tomonidan kerakli summa tashlab berildi. Art Alliance firma rahbariyati o'z xodimlarining ish haqlarini kechga yaqin tarqatdi. Firma rahbari ham kecha muammolari sabab ozgina stress holatida ekanini, anglashmovchilik bo'lganini tushuntirdi. O'z uzrini so'radi. Bunday holat avval bo'lmaganini, bundan keyin ham bo'lmasligiga harakat qilishini aytdi. Ishchilarning ijtimoiy ta'minot masalasi ham doimiy nazoratda ekanini gapirdi. Hozirda yurtimizning har bir chekkasida chinakam obodonchilik va qurilish ishlari amalga oshirilmoqda. Ayniqsa poytaxt Toshkent shahrida bunyodkorlik ishlarini amalga oshirayotgan firmalar o'z xodimlarining har tomonlama ta'minot masalalariga e'tiborini kuchaytirishi zarur deb hisoblaymiz. Zero ularning mehnati og'ir hisoblanadi. Muammo paydo bo'lishini oldini olish zarur. Umid qilamizki, yuqoridagidek holatlar boshqa takrorlanmaydi. Qurilish firmasi va ishchilariga omad tilaymiz. Yurtimiz ravnaqiga ko'rk qo'shishda davom etishlarini xohlab qolamiz. Axir, barchamizning maqsadimiz bitta-ku, vatanni obod qilish.